Bu yerda 11 300 a. 11 300. 1300 mi, aka, bu yoqda? 1300. Aka, bu yoqda 10 000, aka. Ha, hali. 11 300 dollar bo'ldimi? Ha. Nechtasi? 37 tasi. 37 ta kechagi reklama qilingan bedanalar, toza Italiyadan kelgan bedanalar, 37 tasi Ramzboyga o'tdi. Yaxshiligiga boqing, buyursin. Okalar, bu joyda donalar sotilmaydi. Ko'pchilik donalar so'rashgan ekan. Kecha qo'ygan edi, kechani o'zi sotilib ketdi. Ramzboy sizga aloqaga chiqaversa bo'ladi. Bo'ladi. Donalar Ramzboy o'zlari sotaveradilar bu yog'iga. Toza zotlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bularni ham bitta sal yaqinroqdan ko'rsatsa bo'ladimi? Qani, mana bu yoqdan sekin. Keling, man Mana olishib bittasini olaman. Ochaylikchi. Oppa. Voy, tuxum ham qo'yib qo'yibdi-yu bu yerga. Ikkita ekan. Mana buni ko'ringlar, mana tuxum ham qilib qo'yibdi. Bitta ko'rsatinglar bularni ham, mana Mana. jonivorlarni. Ha. Mana toza.